Qizlar, hozir mani o'ylab rosa yozyapsizlar, baraka topinglar, rahmat. И mana bu narsani ko'rsatish esimga tushib qoldi hozir sizlarga. Bu oyijonim rahmatlikni metodlari bo'yicha toza aroqga garmdori solganlarda, buni 20 kun qorong'ida saqlab qo'yib, zo'r qizdirib beradi. 20 kun qorong'ida saqlab qo'yib turib, keyin sursa, zo'r qizdirib, zo'r anavi xalalarni ham zo'r oldini olib beradi. Shuni hozir, xudo xohlasa, kechqurun hali kelib surib olaman, xavotir olmanglar, man yaxshiman. Minavazin deganinglarga esimga tushib qoldi shu. Shuni surib olaman. И judayam ko'pchilik mana bu narsani so'ragan ekan, CC kremlarni sotyapsizmi deb. Yo'q, CC kremlarni sizlar bemalol Setordan olsanglar bo'ladi. Setora kosmetolog, ularda bor hamma CC kremlar, bemalol olsanglar bo'ladi. Bu ochiqroq tondagi yuzli qizlar uchun CC krem. Уже hozir bahor vaqtida ko'pchilik CC suryaptiku, o'shalar uchun kerak bo'lsa, mana shu profilga kirib, arzonroq narxda olmoqchi bo'lsanglar, bulardan so'raysizlar narx navolarni, manda yo'q lekin.